2023 yılının 21 fevral günü ijtimoiy tarmoqlarda fuqaro ruxsatsiz ichki ishlar organlari xodimining formasini kiyib, o'zini yo'l patrol xizmat xodimi sifatida ko'rsatgan videolavha ijtimoiy tarmoqqa joylangandi. Bu holat keng jamoatchilikning haqli e'tiroziga sabab bo'ldi. O, go'sh, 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 katta bo'ldi, katta bo'ldi. Assalomu alaykum. Kapitan Qurumsoqov, hujjatlaringiz. İltimas, mana bu katta bolalar o'ynasin, tushursiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, siz svetoforni qizil chirog'iga bo'ysunmasdan o'tib kelyapsiz. Hujjatlarni ko'rib qo'yaylik. Akajon, men 10 yildan beri bu shaharga masadimman. Hujjatlarni ham bir tuzuk bilmayman-da, men bitta beraveraman, o'zingiz bir ko'ra olasiz-da. O'zim ko'ra olaman. Ko'rinchi buni? A, bu prava. Ko'rinchi? Aha, bu texpasport. Amen, yangi dokumentdan men tushunmayman, tushunmayman, ko'ra olaymiz. Aha, bu yangi chiqqan dokumentlardan bu. Bu asosiy dokument, bu men bilan qoladi. Yozuvchi so'xlatmaysiz. Yo'q, siz harakat davom ettirasiz, men bu dokumentni o'zim yozib, nima qilaveraman. Harakat davom ettiraveraman. Ketaveraym. Komandir. Abi, komandir? Yo'q, bu bodi kamera ko'rinmaydi, bu nachollar ko'rinmaydi bu. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruvlarda ichki ishlar organlarining formalik kiyim boshini kiyib, video lavha tayyorlagan shaxslar Shahrisabz shahar Navruz va Shahrisabz tuman Loliston mahallalarida yashovchi fuqarolar, Shahrisabz shahar G'alaba mahallasi G'ofur G'ulom ko'chasida bu huquqbuzarlikni sodir etganligi ma'lum bo'ldi. O'zimni shaxsiy blogimga o'sha videoni oldik, Sarvar aka bilan kelishgan holatda. Endi men bu darajada bo'lib ketar deb o'ylamadim. To'g'risi men bu tushuncham yo'q, oliy ma'lumotli bo'lganim bilan o'sha ichki ishlar tartibiga formalarni qanday kiyish, pagonlarni o'sha haqida tushuncham yo'qligi sababli mana shunday hodisa ro'y berib turibdi. Shu pushaymonman qilgan ishimdan. Taqdim qilingan video tasvirdan ko'rishimiz mumkin, siz egningizda ichki ishlar organi xodimlarini formasi bor. Siz bu formani qayerdan oldingiz? Ben o formanı Toshkent'den nima qildim, zakaz qildirdim. Bakka hazır, uşa gün sallama korkkanım için not olur malumatı veriyorken ben tiktirdim de. Bu faaliyetiniz bilen içki işler organı kadımlarını, şu cümleden yol hareketi hafsızlığı organları kadımlarını faaliyetine, işçenlik avrusuna fütür yıkkız geldiğinizde engel gittiniz mi? Gittim. Hani düşündür işler olup var işte. Shular shu bilan birgalikda fuqarolarga sizni olgan video roligingizdan fuqarolar ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan. Urush jarayonida demak yo'l harakati xavfsizlik organlariga fuqaro berib, hujjatlari to'liq bo'lmasa-da, hujjatlarida kamchilik bo'lsa-da ketish mumkin ekan degan tushunchani paydo qilib qo'ymadingizmi? Oxirida aytilgan soxtaga, men soxtaligim bilan polisga ratsiyaga aytgandek bo'lganman-ku o'sha video davomida. Men o'yga xato qilganimni tushunib yetdim. Yaqinda boshladim men blogerlik faoliyatimni. Endi men to'g'risi tushuncham yo'q edi bu haqida. Menga tushuntirishlar olib borilgandan keyin qiziqqonli qilib qo'yganim o'sha menga pand berdi. Men tengimdagilar, men o'sha blogerlik faoliyatini yuritayotgan odamlarga, keyin oddiy fuqarolarga qaytib bunaqa ishlar qilmaslikni, davlat organ xodimlarining formasini kiymaslikni keyin ogohlikni talab qilaman. Ogohlik so'rab qolaman. To'g'risi juda juda anam dildan nimaman, pushaymonman bu qilgan ishimdan. Qiziqarli bir ogohlik tariqasiga video ishlaymiz dedi. Keyin tushuntirib bildi qanaqa ishlanishini. Agar bizga yot tegmasa, ishlayveramiz. Deb aytdim. Bu darajaga yetgandim, men qayerga men keltirmaganman. O'sha shofirlik rolini ijro etdim. Keyin qanaqa ahvol chiqib ketdi. Pushaymonman qilgan ishimdan. Qilmishingiz oqibatini anglab yetdingizmi? Tushunib yetdim. Men o'zim video tushuntirib bergandan keyin, mana shunaqa ishlanadigandan keyin bu oddiy holat bo'lsa kerak, ogohlik tariqasida ishlanadi video. Hamma to'g'ri qabul qilsa kerak degan tushunchaga ishlaymiz dedim. Keyin ishladik. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Holat yuzasidan fuqaroga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 va 209 prim 1 moddasi va haydovchiga esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Soxtagay haqida videorolik tayyorladik Instagram ijtimoiy tarmog'ida. U o'sha formani chala kiyganimiz uchun ichki ishlar organlarini ichki tartib intizomlarini buzganimiz uchun pushaymonman qilgan ishimdan.
qayta bu ish takrorlanmaydi deb va'da beraman. Bizaniki Vine Prikol yumoristik faoliyat bilan shug'ullanamiz. O'sha biz ham hozir olib chiqqan narsamizni o'sha yumorga boy qilib olib chiqmoqchi edik. O'sha o'zimiz bilmagan holatda ichki tartibni biz qo'ygan ekanmiz, formaga anolarni, ichki ishlar organlarining formasini kiyib. Katta bo'ldi, ijtimoiy tarmoqlarga hozir juda ham ommalashgan. Shu qora jentra, qora tonirovkada yurgan bolalarni o'zi katta bolalar deb ataladi. O'shanga o'sha parodiya qilib biz ham katta bolalar deb chiqqanmiz shu jentrani haydovchi. Endi hamma o'sha narsani qilgan uchun internetda mashhur bo'lgan uchun biz ham internet bilan ham nafas o'sha narsani olib chiqqanmiz. Qora jentralik mashinani tanlaganimiz sababi ham o'sha qora jentrada yurgan bolalarni katta bolalar deb ataladi. O'sha katta bolalar bo'lgani uchun biz qora jentra tanlaganmiz. O'sha ijtimoiy tarmoqqa hamma katta bolalar degani uchun o'sha mashinani tanlab olib chiqqanmiz. O'zimga o'xshagan blogerlar, o'zimning tengdoshlarimga aytaman, bu narsa bilan hazillashib bo'lmas ekan. Shu ichki ishlar organlari bilan keyin shunaqa hozir biz qilgan xatoni qilmanglar deb qolaman. Afsusdaman, juda ham afsusdaman. O'zim bilmagan holatda endi takrorlanmaydi. To'plangan hujjatlar esa qonuniy to'xtamga kelish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Shahrisabz shahar sudiga yuborildi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizlik xizmati boshqarmasi, matbuot xizmati. Muzaffarov Nasrulloxon Nurulloh o'g'liga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-chi moddasi tartibida 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Xolmurodov Sarvarjon Akmalovich O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasida ko'rsatilgan huquq buzarligini sodir qilgan deb topilsin. Xolmurodov Sarvarjon Akmalovichga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Muzaffarov Nasrulloxon Nurulloh o'g'lidan olingan ichki ishlar organi xodimining maxsus formali kiyim boshi davlat foydasiga musodara qilinsin.